Yashab qolamiz. Mana shu yer o'tloqqa o'tamiz. 10 mingta komment bosinglar va like ham 10 mingta bo'lsin. Давай, ketdik. Давай. Yo'q. Olaman bitta narsa qiziq. Olaman-da. Mana o'zi. Qo'ng'iz ovozi. Olmadan qo'ng'iz. Yomda kechqurun chiya bo'rilar, ilonlar, Chiya ko'p bo'lar ekan. Bo'rilar ko'p bo'lar ekan. Kecha o'zimiz yotib ko'rdik. Shunday bo'ladi. Kecha chiya bo'rining ovozi chiqdi. 40 mingta like bo'lsa mana shu toqqa chiqamiz. Shu toqqa. To'qqa yotib qolamiz kerak bo'lsa. Mana shu to'qqa oxirigacha man Mana eng katta tog'lardan biri bular. Bular bor ekan. Bular qanday yashar ekan? Ana yerda yo'l bormikan? U mana u tomondan kelarmikan? Bularga ham juda qiyin. Mana mana yoqda yo'l bor ekan. Yo'q, maydada u. Ana bergan olib ketadi. Bularga ham qiyinda. Balki u dacha emas, o'zi yashaydigan aholilarniki. Давай bolalar, ko'rinchi qismini erta chiqaramiz bugun. Likelar ayamanglar, iltimoslarda. Bugun Termizga bo'lamiz kechqurun. Давай, sog'